Sharof aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugun bir Namanganning G'urumsaroydan bir noxush xabar keldi bizga. 93 yoshida O'zbekistonni 70-80 yillarda eng mashhur odamlardan biri hisoblangan Ahmadjon Odilov vafot etibdi. Siz ham bu xabarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Albatta, albatta, albatta. Bu voqea bugun soat 5 ta, ertalabki tongi 5 ta yuz berganligini menga oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin avval kuyovi Baxtiyorjon Umarov, undan sal keyin o'g'illari Anvarjon xabar qilishdi. Aytmoqchimanki, bu kirigida afsonaviy shaxs edi. Yangi avlod vakillari bilishmaydi Ahmadjon Odilovni, deyarli tanimasa kerak deb o'ylayman. Chunki bu 70-80 yillarda davr ketgan insonda, keyin paxta ishi bilan qamalib ko'p yillar davomida, mana 8 yil davomida adashmasam, Moskvada, Rossiyada qamoqda o'tirdi. Keyin Islom Karimov o'zi u kishini ozod qilishida ko'p harakat qilib olib keltirdi, lekin oradan bir yil o'tmasdan Islom Karimovni o'zi qamab yubordi va mana O'zbekiston qamoqxonalarida adashmasam 17 yil o'tirdi. 80-83 yoshida ozod etildi. Xuddi shunday, sovet davrida 8 yil, sovet davridan keyin 9 yil, 17 yil, yana 17 yil o'tirishi mumkin edi, toki xalqaro tashkilotlar aralashmaganda eng muhimi Amerika davlat sekretari Madlen Olbrayt'ni va Birlashgan Millatlar Tashkilotini inson huquqlari bo'yicha inisularini o'rtoq janob Karimovga yozgan xatini oqibatidan, qaysiki bu kishi 83 yoshida O'zbekiston turmasidan o'z vatanida shuncha xizmat qilgan, shuncha ajoyib ishlarni qilgan odam o'z vatanidagi turmada 83 yoshiga qadar o'tirdi. To'g'ri, Ahmadjon Odilovni o'z vaqtida Birlashgan Millatlar Tashkilotida ham, AQSh davlat kongressining hisobotlarida ham, nafaqat O'zbekistondagi, balki dunyodagi eng keksa siyosiy mahkum deb atashgandi. Endi bu kishini qamoqdagi hayoti bir tarafga qo'yaylikda, biz chuqur bilmaymiz nima bo'lganligini, qanday o'tirganligini, lekin qamoqqacha bo'lgan faoliyatiga to'xtalsak, yangi avlod vakillarini tushunib olishlari uchun qanaqa inson edi o'zi, nimasi bilan mashhur edi bu odam? Qamoqqacha bo'lgan hayoti, bu odam qaysiki darajaga yetgan bo'lsa, bu bir boyvachani o'g'li bo'lmagan, yo bir zodagon bo'lmagan, oddiy mehnatkash mehnati bilan 50-chi yillardayoq bu odam Rashidov nazariga tushgan. Tarixni yaxshi biladiganlar biladiki, Sharof Rashidov 50-chi yil Oliy Sovet prezidiumini raisi sifatida, O'zbekiston kompartiyasi markaziy komitetining byuro a'zosi sifatida Farg'ona, Yozyovon, Farg'ona vodiysini cho'llari bo'yicha mas'ul tashkilotchilik majburiyati yuklatiladi. Va mana shu asnoda bu kishi vodiyda Ahmadjon Odilovni tanigan, o'jar, qaysar, lekin orqasidan odamlarni ergashtirishdek buyuk bir fazilatga ega bo'lgan odamni tanigan va sekin-sekin zamon davrlar asnosida bu odamni tarbiyalanishiga, yetuk rahbar kadr bo'lib shakllanishiga Sharof Rashidovning xizmati katta va ana shuni oqibatida keyinchalik u G'urumsaroydagi kichik bir xo'jalikni rahbarligidan 8 ta kam qudratli xo'jalikni biriktirib, SSRda birinchi bo'lib agrosanoat birlashmasini rahbari vazifasiga ko'tarilgan edi va Lenin nomidagi agrosanoat birlashmasi o'sha paytda KPSS markaziy komitetini ham nazariga tushgan edi va shu oqibatda natijasida bu kishi SSR Oliy Sovetining deputati bo'lib bir necha muddatga saylangan qayta. Endi Ahmadjon Odilovni xalqqa qilgan xizmatlari nimalardan iborat edi? Nima bir ish qildiki xalq buni eslab qolsa? Ahmadjon Odilovning eng katta xizmati qishloqqa sanoatni olib kirish bo'lgan. Biz hozirgacha olib kira olmayapmiz. Hozirgacha qishloq haqida gapiramiz, sanoat haqida gapira olmaymiz. Qishloqda biroz sanoat korxonasi borligini kamdan-kam guvohi bo'lamiz.
Ahmadjon Odilovni rahbarlik qilayotgan xo'jaligida paxta qayta ishlanar edi, sut qayta ishlanar edi, chorva mahsulotlari qayta ishlanar edi. Mana sizga bitta misol aytay. Ahmadjon Odilovni savxozi agrosanoat birlashmasi 3-2 qismi tog'lik zonalardan iborat edi. Mana biz hozir Kamchik, Kamchik deymiz. Ana o'sha Kamchikdan ham bu yoqqa ancha Toshkent tomonga Ahmadjon Odilov xo'jaligini o'tib keladi. Ana shu Kamchikdagi tog'larni qanday o'zlashtirishdi Ahmadjon Odilov bundan 40 yil oldin ko'rsatib bergan edi. Ahmadjon Odilov ana shu tog'li zonalarda oq yungli echkilarni savxozini tashkil qilib 70-chi yillarda o'rtalarida yo'q oq haligi puxovoy ro'mol deydi, men hozir o'zbek tilida nima deyman, momuq ro'molmi, ana o'sha momuq oq ro'mollarni O'zbekistonda magazinlarida bemalol sotishga erishgan edi. Katta ro'mollari 60 so'm, kichkina ro'mollari 40 so'm. Bu bir suv tekin edi, ular bozorda 10 barobar qimmat turardi. Qolgani esa paxtani aytdim, qayta ishlaydi deb. Zavodlar, sexlar, bu yerda men o'zim ko'rgan juda ko'p narsalar bor. Ahmadjon Odilov nimaiki yetishtirsa, shuni qayta ishlashni o'ylardi. Ayniqsa meva-cheva, taq meva-chevalarni kichik-kichik yangi mo'jizakor nimalarga solib, qutilarga solib, butun Rossiyani aytaylik savdo tashkilotlariga jo'natar edi. Xullas, o'sha paytdayoq Ahmadjon Odilov mana shu xo'jalikda SSRda iqtisodiy bayroqlardan biriga aylantira olgan edi. Sharof aka, bu qilgan yaxshi ishlari juda ham ajoyib, tahsinga loyiq haqiqatan ham, lekin uni ikkinchi tarafini gapiradiganlar ham bor. Nihoyatda zolim odam bo'lgandi, zo'ravon edi deb aytishadi. Qanchalik asosli bu? Mana shu joyi haqida men sizga aytaman. Bu odam agar hozirgi siz aytgan ta'riflarga mutlaqo zid ravishda talabchan odam bo'lgan. Lekin Rashidov davrida bunaqa gaplar nega bo'lmadi? Bu birdaniga Rashidovdan keyin paydo bo'ldi. Rashidovdan keyin Ahmadjon Odilovda bitta fojiyasi bor edi. U to'g'ri so'z odam edi. Odamlarning yuziga gapirishni yaxshi ko'rardi va afzal bilardi. Orqasidan bironta odamni gapirmas edi. 60-chi yillarda Namangan viloyati Ahmadjon Odilov tashabbusi bilan bir necha marta minbarlardan qilgan taklifi bilan Namangan obrisi qaytadan tashkil topdi. Lekin Namanganga kelgan rahbarlarning birontasi Ahmadjon Odilovga do'stlik qilmadi. Ahmadjon Odilovni qay ma'nodadir o'zini birinchi raqibi deb bila boshladi. Ahmadjon Odilov mana shu g'iybatlar bilan Rashidovni eng yaqin kishilaridan biri sifatida qamaldi. Sovet ittifoqi parchalangandan keyin O'zbekiston prezidenti sa'y-harakatlari bilan keltirildi, ozodlikka chiqarildi. To'g'rimi? Lekin oradan bir yil o'tmasdan go'yoki prezidentni davlat bormadi, bir yilga ham bormadi. Karimovni tashabbusi bilan qamoqdan keldi. Matbuotda Karimovga bu kishini ma'lum darajada tashakkurlar ham e'lon qilindi. Ahmadjon Odilovni xarakteri bilan bog'liq. Men bu xarakterni hozir maqtamayman ham, olqishlamayman ham. Beshorani boshiga shuncha ofatlar keltirdi, lekin shunday insonlar bo'lmasa butun jamiyatni boshiga doim kulfatlar yog'ilaveradi, yog'ilaveradi, uni hech kim to'xtatmaydi. Mana Karimov davrida 25 yil biz ko'rdik, shuni to'xtatadigan birorta mard bo'lmadi. Kimni yemirsa yemirib, kimni yutsa yutib kelaverdi va oqibatda yuqorida o'tirgan bizni afsonaviy ajdohani bitta gapi bor edi, zakrit его der edi. Zakrit buni hamma tushunmasdi, lekin kuch ishlatar tizimlari bo'lib bilar edi. Shu bilan 100 gektar joyda dehqonchilik qilib turgan halol mehnatga qaytgan paytda bir teleshka selitrani uni sholisi soli poyasiga to'kib, u xabari bo'lmagan holda orqasidan kelib ushlashib 8 yilga ozodlikdan mahrum bo'lib ketdi. Uni dardini hech kim eshitmadi. Ahmadjon Odilov